Assalomu alaykum. YouTube kanalim a'zolari va boshqa a'zo bo'lmoqchi bo'lganlar. Biz Bossmeni do'konidamiz. Bossmeni brendini aksessuarlarda eshitgan bo'lsa kerak. Biz bilan оптом ishlamoqchi bo'lganlar ham bemalol bu videoni ko'rishi mumkin. Bizda juda ham ko'p narsa bor. Ana bu yer to'g'ri emas. Sergeli mashina bozor. Bu yoq betonkadan kirish tomoni. Do'konimiz China House domini 21-do'koni hisoblanadi. Bossmini do'koni. Shunday kirganingizdan keyin juda ham ko'p, 99% hamma narsa Bossmini. Усилитель lar bor. 1000 vattdan boshlanadi. Bu yog'i kattalari 3,5 ming vatt, 4,5 ming vatt. Mana bu ham bor. 4,5 ming vatt. 3000 vatt. 3000 vatt. Так. 6000 vattligi mashinasiga chiroyli qilib yig'dirmoqchi bo'lganlar uchun ham bunaqa сабвуфер lar ham bor. Bemalol yig'dirgani ham sotib olib ketsanglar bo'ladi. Kolonkalarimiz bor. Hamma narsamiz Bossmeniniki, garantiyalari bor. Bemalol olishingiz mumkin. Qovun shaklidagilar bor. Эстрадный ham bor, boshqasi ham bor. Hammasidan bor. Bemalol ko'raversangiz bo'ladi. Okey. Hammasi narxlari har xil. Agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, men telefon raqamlarimga bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamimni pastda yozib qo'yaman. Kabellari ham bor. Ko'rishingiz mumkin. Yaxshisi, o'rtachasi, undan ham sal pastrog'i, har xillaridan bor. Mashinalarni oynalarini ochirib, ko'tarib tushiradigan narsalarimiz. Bulardan mashinani orqasini oyoq bilan ochgani установка qiladigan narsalar. Bossmini. Rolga qo'yib muzikalarni foydalanishda shu narsalardan foydalansa bo'ladi. Mana bu yerda ham klientimiz bor. Mana start stoplarimiz bor, har xillaridan bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Шишка lar bular bor. Okey. Bulardan ham bor. Mashinani стойка siga qo'ysangiz bo'ladi. Pionerlarimizdan ham bor ba'zi bir Bossminidan kameralar bor. Mana 360 kameralar, обычный qolgan kameralar bor. Mana Bossmini brendimiz. Bu yoqda o'tirgan xitoylik shu Bossmini brendining kattasi bo'ladi O'zbekistondagi. Bu yoqda ham mana сабвуфер lar hammasidan Pioneer, Pioneer, Pioneer. Bossminilarni ham ko'rsataman. Mana bu yog'imizda monitorlar A2, A1, T2 har xillaridan A5, A5 plus, T7037, Q F4, A628. Mana bu damaschakilarga ko'proq juda ham ma'qul bo'lgan. Narxlari ham chiroyli. A15, A8 plus, A8 plus Pro, Bossmini TS10 brendimiz, bizning ofisimiz. Chiroyli qilib qilingan. Bu yerda kameralar. Bu yoqda передний, задний hamma kameralardan bor. Uchta kameralar, uchtalik kameralar ham bor. Har xil kameralardan bor. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Salonni ichidan oladigan kameralar ham uchtalik, обычный ikki kameralar ham bor. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Do'konimizni yana bir tashqi tomonidan mana buni ko'rsatmoqchiman. Bossminidan сабвуфер lar mana X808, K100, K120 razmerlariga qarab har xillaridan bor. Sergeli moshin bozor orqa tomondan betonkadan kirish China House do'konimiz 21-do'kon. Telefon raqamlari 94lik 062 22 22 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bemalol kelaversanglar bo'ladi. Оптом chilar uchun biz оптом do'konmiz. Biz tarqatamiz, bizdan olib turib sotishadi. Hammaga e'tibor uchun kattakon rahmat. Sog' salomat bo'lasizlar.